Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Bugun biz Toshkent shahri Katta Hasanboydamiz. Bu yerda 600 tilik uchastkamiz ko'rsatamiz. Albatta ekran oldiga yaqinroq o'tirib oling va videoni oxirigacha ko'rib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Betonki yo'li. Mana uyimizni tashqi fasadi qolgan. Demak, darvozaxonamiz, darvozaxonaning eni 5 metr. Balandligi 3.30, 3.40 atrofida. Bismillahirrahmanirrahim. Biz darvozaxonaga kiramiz. Yuqorida chiroyli patologlar qilingan va LED panel chiroqlari o'rnatib qo'yilgan. Darvozaxonaga kirganimizda oyoq osti, ya'ni stashka qilingan. Hovlimizni kiraverishida chiroyli sharshara uchun joy qilingan, bular hozirda ishlaydi. Xonadonning egalari ushbu xonadonni sotishga qaror qilishibdi. Demak, uchastka 600 tik, o'rtada yashil hududimiz bor, ya'ni zelenoy zona. Ikkita tarafida uy qurilgan. Hovlimizni to'liq tanishtirishga harakat qilaman. To'g'rida letniy besedka, letniy besedkani yozgi, ya'ni oshxonaga aylantirsa ham bo'ladi. Xonadonni mana uyimizni ko'rinishi, bu yerda sharsharani, ya'ni yonidan yuqoriga ko'tarilgan zina bor. Darvozaxona ustida ham kattagina zal bor. Demak, xonadonni tanishtirib o'tamiz, bu yoqni oxirida ko'rsatamiz. Mana bu kirish qismi. Chiroyli ikkita qanotlik eshik qo'yilgan. Juda ham katta. Mana oyoq ostimiz kafe bilan chiroyli qoplangan kiraverishda. Bu yerda pol, to'pli pol. Kuxnyamiz bor bu yerda. Patologimiz balandligi 4 metr. Uyimiz 6 sotikdan, 6 sotik uchastkaga joylashgan. Bu kuxnyamiz juda ham chiroyli qilingan. Kuxonning mebellari ham yaxshigina pul sarflangan ko'rinib turibdi. Aynan kuxnyada vadimisyonka ishlatilgan do'stlar. Demak, keyingi xonamiz bu yerda desib komnata, ya'ni uyimiz domofon tizimiga ulangan do'stlar. Desib komnata juda ham chiroyli qilingan. Bu yerda romlarni ko'rsak bo'ladi, ya'ni akfa klassik romlar qilingan, oyoq osti tarkib. Devorlarimiz chiroyli, sifatli abo'ylar tanlangan do'stlar. O'zining garderobli xonasi bor. Mana polkalar, shkaflar o'rnatib qo'yilgan. Xonadon mutlaqo yangi, bu tarafta hali odam kirib yashamagan. Undan keyin o'tganimizda sanuzel xonamiz bor. Dushu ko'rinishda qilingan ekan. Chiroqlar yoqamiz. Mozaika shaklidagi, ya'ni kafellar yopishtirilgan. Kichkina dushu vannamiz va unitaz kabina qo'yish uchun moslamalar qilingan do'stlar. To'g'rida esa kattagina zal. Zalimiz o'zi 6 deti 9 metrli, 10 metrli atrofida juda ham katta. Ikkita deraza romi o'rnatilgan. Yuqorida chiroyli qandil ilib qo'yilgan do'stlar, qimmat qandillar ekan. Konditsionerlar qo'yilgan. Ushbu xonadonda hali bu tarafdagi odam kirib yashamagan, o'zingizlar ko'rsalaring bo'ladi. Pollarimiz chiroyli sifatli tarkib pollar yotqizilgan. Patologimiz balandligi 4.5 atrofida, ya'ni 4.5 metrlar atrofida qilingan do'stlar. Juda ham ya'ni balandgina patolog. Ushbu zal yonida bitta spalni bor. Mana bu spalnimiz. Buni ham patologni ko'rsak bo'ladi. Ya'ni kichkina yana qandil yuzra. Ushbu spalnida o'zini sanuzel xonasi ham bor. Joylar yoqamiz.
Mana jak o'zi ko'rish uchun vanna o'rnatilgan. Unitaz va qo'l yuvish rakvina o'rnatib qo'ydim do'stlar. Aynan bu joyda bemalol sterilni mashinaga ham qo'ysa bo'ladi. Joyga tashlab ketilgan. Demak, biz Ispaniyadan chiqamiz. Hovliga qaytib chiqamiz. Mikroklimat qilingan xonadonda faqatgina tashqi fasadini tugallash qolgan. Qolgan ishlar to'liq qilingan. Demak, yuqoridagi boloxonadagi xonani ko'rsatamiz va hovlining u tarafdagi xonalarga tashrif buyuramiz. Do'stlar, bu xonani ocha olmadik. Eshigimizni ko'pdan beri uydagilar kirishmagan uchun menimcha katta zal bu. Nimagadir ocha olmadik, qulfni buzib qo'ymaylik deb. Qolganini kelganda ko'rsangiz bo'ladi. Demak, biz xonadonni narigi xonalarga kirib tanishtirishga harakat qilamiz. Uyimiz Yevro stilda qurilgan, u o'zbekona juda ham chiroyli qilingan do'stlar. O'zingizlar kelib yana baho berasizlar. Yuri kirganimizda prixoshka, prixoshkamiz ikkita tarafga bo'lingan. Bu yerda kuxna bor. Zalni ko'rsatamiz oldin. Ya'ni chap tarafimizdan. Zalimiz 6'ga 6.20 ekan. Ba'zi bir galogen chiroqlarimiz uchun ishlamadi. Mana kattagina zal. Xonadondan mebel texnikalar olib ketilishi mumkin do'stlar. Yana kirganingizdagi gaplashib ko'rasiz agarda sizga qiziq bo'lsa. Xo'p, buni yonida spali bor. Mana bu spalimiz. Endi tartibsizlik bo'lsa e'tibor bermanglar. Yoshi katta onaxonimiz bor ekan. Buni ichida o'zini san o'zili bor ekan. Buni ham ko'rsatish harakat qilaman. Mana bu yerda san o'zil. San o'zilimiz ikkita tarafdan kirsa bo'ladi do'stlar. Demak, bu sanzoldan chiqdik. Mana sanzolimiz, bu yerda koridorimiz bor edi. Endi kuxna. Mana kuxna ham juda ham yorug' qilib, chiroyli qilingan. Kuxna mebellar ham ko'rsak bo'ladi. Konditsioner bor. Deraza romlari hammasi akva plastik romlari. Aynan shu joydan yagona podvalimiz bor. Shu podvalni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda garderobni o'rnida ham foydalansa bo'ladi. Mana o'zingizlar ko'rib turasiz, bu yerda shkaf, roliklik shkaflar o'rnatib qo'yilgan. Buni balandligi bu yerda shu 1.65 atrofida, 1.70 atrofidagi podvalimiz. Do'stlar, sizlarga bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimiz shu edi. Qaytarib o'tamiz. Toshkent shahri, Katta Hasanboy. Olsa otelik Yevro uchastkani ko'rsatdik. Videoga like, kommentar va subscribe qoldiring. Agarda ushbu xonada sizga yoqqan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib, yana ko'rsangiz bo'ladi. Yana ekran oldi. Ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan men Azizjon Tursunov, Ravon TV uchun Toshkent Hasanboydan.